Anneciğim, Ha bolam. bugün gün çok sıcak oldu mu? Evet aşkım. Çok issiq olur. Zo'r dondurmani dondirib qo'ydim. Dondurma yermisan gelinim? Voy voy. Nima u dondirma? Nima dondirma deb yotibsizlar? Gel qizim dondurma yermiz. Bu dondurmalar shunday mazalik, shunday turli tuman. Mana bu qulupnaylik, shokoladlik, har xil ta'mliklari bor. Pistaligi ham bor qizim. Voy voy, bir sizlar turib kela olmaydi ekanda. O'zimizda Namanganchasiga мороженое bo'ladi. To'g'rimi? Kommentariyada yozib yuboringlar namanganlikni. To'g'rimi keling, eshitalik. Gold firmasini мороженый lari номер 1, o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, lekin Rossiya shokoladidan foydalanishadi. Judayam mazali. Lezzetli. Lazzatli. Bu nega turkcha gapiraveradi? Albatta Golddan мороженое lar yeyglar, mazza qilasizlar. Hammasi tabiiy toza mahsulotdan tayyorlangan. Rahmat kattakon. Qaranglar qanaqa chiroyli mani bolalarim. Oltita bolam bor shunaqa. Asal bir-biridan. Egizagim bor. Keyin Alixonim, Umarxon, Faridaxon, Gulrayxon. Uchta o'g'il, uchta qizim bor. Shularga bir xil qilib kiyim заказ qildim. Bir pasda sifatli kiyimlarni yetkazib berishdi. Rahmat kattakon. Главный sichi menga rosa yoqdi. Mana ichi astarli. Men o'zim chevar dizayner bo'lganim uchun har bitta choklariga, sifatiga e'tibor qarataman. И тем более bolalarga qanaqa desam, havo o'tkazadigan yaxshisi bo'lishi kerak va hamyonbop bo'lsa undan ham zo'r. Sababi bolalar tez katta bo'lib ketishadi yoki kir qilishadi. Tez alishtiramiz kiyimlarni и bir xil kiyintiramiz. Вот, qayerdan olganimni sizlarga отметка qilib qo'yaman. Обязательно kirib ko'ringlar, chunki man o'zim shulardan oldim va nima desam, imonim komil bo'ldi, что zo'rligiga rosayam качественный. Hozir sizlarga ichlarini ham ko'rsataman. Qarashini qaranglar buni. Ichini Umarxon, qani singillaringga gapirishni o'rgatchi o'g'lim. Mayli, gapirishni o'rgatchi. Sanashni o'rgat yoki. Bir. Bir, Asiya. Bir. Aylandi, aylandi. Ilonchaga aylandi. Ikki, ikki. Aylandi, aylandi. Mushukchaga aylandi. Uch. Ha, aylandi, aylandi. Ha, sizga yoqmayaptimi dars o'tish? Kelingchi. Ha, Alixon o't. Asiyaga darsingni o'tib chiqqan o'g'lim. Asiyaga o'rgat. Ha. Yo'q. Bir. Asiya bir. Ana Asiya bir deyapti. Ana bir. Oy jonim bir. Nanash yomon qiz bo'ldi bu.